Assalomu alaykum, Arashan brend kanali obunachilari. Obunachilar, bizga yangi partiya Arashan yarichkalaridan yetib keldi. Yillik bosh obunachilar mana. Yeb ichishlarini qaranglar, o'ta go'zal. Sotuvga chiqdi inshaalloh. Like bosib turinglar. Bugun Xudo xolasa 11-iyun, hop, hafta kuniga chorshanba, biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida, ya'ni o'zimizni xonadondan olib bormoqdamiz video syomkalarimizni. Video syomkalarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Obunachilar, 50 bosh yarichka sovliqlarimizdan keldi. Hammasi urg'ochi. Obunachilar, mana yarichka boqaman degan obunachilarimizga Qirg'iziston Bishkekdan Xudo xohlasa yangi partiyalarimiz yetib keldi inshaalloh. Mana obunachilar, yeb ichishlarini ko'ringlar, jonivorlar. Bittadan like bosib, yaqin birodarlarga tarqatib turishlaringni so'raymiz Xudo xohlasa. Obunachilar, sotuvga chiqdi. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Obunachilar, bunaqa yarichkalardan, zo'rlaridan boqaman degan obunachilarimizga mana tayyoridan olib kelib qo'ydik mana obunachilar. Sotuvga chiqdi inshaalloh. Laykni bosib turinglar Xudo xohlasa. Obunachilar, qo'ylarni qarang, o'ta go'zallaridan keldi, munchoqlaridan keldi mana obunachilar. Obunachilar, mana quloq boshlarini qaranglar, shalpon quloqlaridan keldi. Hammaga mingta, 100, 200 ta, 1000 ta, 500 talab boqish nasib qilsin. Obunachilar, mana. Hop, qo'chqoridan so'raganlarga qo'chqoridan ham bor mana, oppog'idan. Obunachilar, hop, sovlig'idan so'raganlarga mana sovlig'idan, udorlaridan olib kelib qo'ydik. Mana yangi partiya yarichkazlar mana. Obunachilar, qo'zlarga e'tibor berasizlar mana. Kech bo'lishiga qaramay video syomka qilishni boshlayapmiz. Bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, mana shunaqa yarichka sovliqlarni, xullas qo'ydi, zo'r shu kanalda chiqadi inshaalloh. Obunachilar, yeb ichishini qaranglar jonivorlarni. Mana hammasi bir tekisda obunachilar mana. Shashilmay tomosha qilib tursalaring, Xudo xolasa manfaatli video bo'lyapti. Afg'onidan ham bor obunachilar, qiziqqanlarga. Yarichka boqaman, toza yarichka boqaman degan obunachilarimizga mana yetib keldi o'zimizga. Xudo xolasa mana sotuvga chiqardik. Narxi ham yengil bo'ladi obunachilar. Hop, obunachilar, bu video hop narx navosiga keladigan bo'lsak, videoni cho'zmaymiz obunachilar. Hop, 50 tani bir joyga olaman degan obunachilarimizga hop 4 million 800 ming so'mdan bir joyga beramiz obunachilar mana. Bir joyga bo'lsa beramiz 4 million 800 mingdan. Hop, akalar, tanlab olishga hop 5,5 6 demaymiz. Akalar, 5 million so'mdan tanlab olishlaring mumkin obunachilar mana. Qo'ylar suluvlaridan yetib keldi inshaalloh mana obunachilar. Bunaqa partiyada hali kelgan yo'q obunachilar ko'pchilikka. Bir joyda bunaqa sovliq kelgan yo'q obunachilar, to'g'risi gapda mana. Obunachilar, bir qo'ylarni yeb ichishini qaranglar jonivorlar. Ko'rib maza qilaverasizda obunachilar. Miyalaringiz dam oladi-da obunachilar, qaranglar, kittillatib yeyapti shashilmay. Qaranglar obunachilar. Mana obunachilar. Hop, o't bilan somonni aralashtirib solib qo'ydik mana, ko'ryapsizlar obunachilar. Bu yerda bo'lsa kirtillatib beradi yani. Endi ichi o'tib ketmasin deb biz somon qo'shib, ozgina somon qo'shib qo'ydik. Yeb yotishibdi mana obunachilar. Yeb ichishi o'ta go'zal ekan. Yana bir qator olgandan keyin sinab olaverasizlar, xotirjam. Obunachilar, qashqasidan so'raganlarga mana qashqalaridan bor. Mana obunachilar. Qizilidan so'raganlarga qizilidan bor. Xullas, Qirg'izistonni toza yarichka sovlig'ini boqaman degan obunachilarimizga Xudo xolasa mana sotuvga chiqardik. Narxi ham yengil bo'ldi. 4 million 800 ming so'mdan bir joyga bo'lsa beramiz. Tanlab olishga 5 million so'mdan beramiz. Obunachilar, qulog'i boshlarini qaranglar. Garbonos, dumba razrez hamma tomoni kelgan. Videodan tashlab beramiz Telegramdan. Kimga nechta qo'y olish kerak bo'lsa, Xudo xolasa aloqaga chiqsalaring, hop, hamma joyini video qilib sizlarga Telegram, WhatsAppdan tashlab beramiz. Obunachilar, nomerlarimiz 88 239 45 55. Inshaalloh aloqaga chiqinglar. Zo'rlari mana shu kanalda chiqyapti obunachilar. Oqidan so'raganlarga mana oqidan obunachilar. Nima deyapti jonivorlar? Mashalloh, hammamizga nasib qilsin. Kommentariyada mashalloh deb ketishlaring mumkin obunachilar. Qo'ylarni qaranglar jonivorlar. Hammasi urg'ochimi degan obunachilarga yo'q. Akalar, bu yerda bir 40 tasi, bir 10 tacha qo'chqori bor obunachilar, ash oqla qo'chqor. Bu chekkadagi ko'k qo'chqor akalar. Mana. Qo'chqori ham bor, bir 10 tacha qo'chqor qilib beraveramiz qiziqqanlarga. Qo'chqoriga ham qiziqqanlarga mana. Obunachilar, jonivorlar maza qilib yeyapti. Hop, bu yerda o'zimiz zotga boqqan, boqayotgan qo'chqorlarimiz bor. Mana obunachilar, bir qator sizlarga ham ilindik, Xudo xolasa. Laykni bosib tursalaring hammamizga nasib qilsin obunachilar. Mana shunaqa qo'ylarni boqib, olib kelib sotish hammamizga nasib qilsin obunachilar. Biz ham yaxshi niyatda Xudo xolasa qo'y tashlayapmiz obunachilar, yaxshilikqa Xudo xolasa. Mana jonivorlar qarang, qo'y baraka Xudo xolasa, hayvon baraka qilaveradi. Molmi, qo'ymi, muhimi halollikda obunachilar. Mana. Laykni bosib turinglar obunachilar, laykni. Mana shunaqa zo'rlari Xudo xolasa inshaalloh sizlarga mana shunaqa zo'rlarni yetkazib berishga harakat qilamiz obunachilar. Biz ham shu yaxshi narsani ishqibozimiz. To'g'risida obunachilar, 5-4 so'm eldan qimmat sotarmiz, lekin yaxshi narsa sotamizda obunachilar. Biz o'zimiz shunaqa sifat narsani ishqibozimiz obunachilar biz ham. Mana obunachilar, bir qator ko'rishlaring mumkin. Birortani dumbasi osilgani yo'q obunachilar. Bularda videolari bor, tashqariga chiqib syomka qilganmiz. Hamma videolari bor obunachilar. Mana obunachilar. Hamma tomoni kelishgan. Xudo xolasa nuqsoni yo'q ekan inshaalloh. Bizni olgandan keyin ham bir 10 kun sinab olaverasizlar obunachilar, behijolat. Sog'lik, salomatlikka Xudo xolasa inshaalloh garantiyani beramiz obunachilar. Mana obunachilar. Mana qo'chqorlar ko'chalarda urushyapti. Kepak bilan makkani, mana. Obunachilar. Hop, obunachilar, yosh oyligiga keladigan bo'lsak, 5-6 oylik qo'zi sovliq qo'chqorchalar. Obunachilar. Mana. Xudo xolasa kelaverasizlar. Videoni uzganimiz yo'q. U yo'taliga ahamiyat qilmanglar. Bitta yarimta qo'y yo'tal bo'ladi. U yo'taldan qo'rqadigan narsa emas. U hozir yo'talib qolganda videoni kesib, ya bir montaj qilib, unaqa qilmaymiz biz. Priyomga qo'yib yuboramiz, bez montaj. Obunachilar, unaqa qilib yasab qo'ymaymiz. Yo'taliga e'tibor bermanglar demoqchiman obunachilar. Yo'tali hech narsa qilmaydi. Chunki bularda vaksinalari bo'ldi-da, qo'rqadigan yeri yo'q. Obunachilar, mana bir qator ko'raverasizlar. Hop, obunachilar, videolarimiz yoqqan bo'lsa laykni bosib, yaqin birodarlarga tashlab qo'yishlaring mumkin. Mana shunaqa zo'r yarichka so'liq olaman degan obunachilarga Xudo xolasa yetkazib kelib beramiz yana yangi partiyalarda. Xudo xolasa laykni bosib turinglar. Hop, xato nuqsoni kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr so'raymiz obunachilar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha obunachilar,